Yoz keldi, havolar isishni boshladi. Endi chorva hayvonlaringizda qanday kasalliklar boshlanadi? Videoni oxirigacha ko'ring, hozir ma'lumot berib o'taman. Bu yil o'zi chorvadorlar uchun juda ham og'ir keldi. Har xil kasalliklar tufayli mollarning mahsuldorligi ancha tushib ketdi. Ba'zi holatlarda o'lim holati ham kuzatildi. Bundan chorvadorlar yaxshigina ziyon ko'rdi. Endi esa havolar isida yoz boshlandi. Bundan buyog'iga Tayleros kasalligi boshlanadi. Bu kasallikni xalq ichida qon kasal, kana kasal nomi bilan yaxshi bilishadi. Kasallik belgilari mollarning temperaturasi 40-41 darajagacha ko'tarilib ketadi. Limfa bezlari esa tuxum shaklidan katta darajada ishib ketadi. Mollarda qisqa quruq yo'tal kuzatiladi. Kelib chiqish sababi hayvonlarni kanalar, burgalar, so'nalar chaqishi natijasida kelib chiqadi. Hayvonlaringizda Tayleros kasalligi uchramasligi uchun Butakur preparatini qo'llab qo'yishingizni tavsiya berib qolamiz. 20 kilogramga 1 millilitrdan hisoblab turib muskul orqali yuboriladi. Bu bilan birgalikda kombinatsiya holatda Katakur vitaminidan foydalansa yaxshi samara beradi. Bu vitamin hayvonlarning ishtahasini ochadi, immunitetini ko'taradi, mahsuldorligini oshirishga yordam beradi. Hayvonlaringizda qon kasal, kana kasal uchramasligi uchun mana shu preparatlardan foydalansangiz yaxshi samara beradi. Kasallikni davolashda ham, oldini olishda ham foydalansa bo'ladi. Bundan tashqari, molxonalarni bir haftada bir marta pashsha, chivinlarga qarshi dezinfeksiya ishlarini olib borib turish kerak bo'ladi. Videoni mol qo'y boqadigan barcha chorvadorlarga yuborib qo'yamiz, foydali bo'ladi.